Mana bizlarni o'sha yoqqa yetkazgan ekanlar. Xudoga shukur, mana hajimizni yaxshi qabul qilib, juda zo'r qarashdilar. Rahmat prezidentimizga ham. Hamma narsa yetarli, kamchiliklar umuman bo'lmadi. Hamma narsa joyiga. Xudoga shukur, mana hoji mabrur bo'lib yurtimizga sog' salomat qaytib keldik. Vatanimiz bundan ham ziyoda gullab yashnasin. Farzandlarni, yurtimni, yurtimdagi yoshlarni hammalarini duo qildik bu yerga. Tibbiy xizmatlarimiz juda zo'r. Hammasi aytamanki, a'lo darajaga. Umuman men oldin ham borganman, bunday nimani ko'rmaganman. Ovqatlarni desangizki, yo meditsina-ku xonangizga kelib sizga qarab, xabar olib, ukol bo'lsa ukol, dori kerak bo'lsa dori, hammasini yetkazib, hammasini joy-joyiga. Allohga aytaman, beadad shukrlar bo'lsin.